20 ming so'mdan gilamlar, obunachilar, palas narxida ish o'tirgan gilamlarimizni hammasi endi 20 ming so'mdan. Go'ki deysizmi, oki deysizmi, серый si deysizmi, hammasi, obunachilar. Faqat 10 maygacha davom qiladi. Og'abek aka, shartlarni tushuntirib o'tsangiz. Shartlari yarim metr g'oli yoyildi yana, Og'abek. Yarim metr g'oli yoyildi. Shundan birini xarid etadilar. 20 ming so'mdan yana дорожка larni xarid etsalar Boshqa bo'ladi. gilamlarni olsalar ham bo'ladi axir. Qo'shib beriladi 20 ming so'm Boshqa gilam. Hammasi yana. O'sha do'konda turgan любой bir o'zini oladilar. 20 ming so'mdan дорожка larni oladilar. Xolos, oq, go'k, qizil hammasidan bor. Video like bosib, kommentni zo'rni yozib kelganlarga nom qo'shib berasiz. Og'abek, yana video like bosib, kommentariya yozib kelsalar, yana mashin ko'rik beramiz bunda. Joy namozlarimiz bor yana. Доставка kirkib berishlar. Hammasi ichida. Assalomu alaykum, Xorazm Ayollar kanalining obunachilari. Bugun ko'rib turganingizdek, Urganch Raycenter bozori birinchi magazinga keldik va o'tgan videolarimizga qaraganda, o'zi o'tgan videolarimizda qilinma yangiliklar qilib beramiz dedilar. Bugun so'raganimda obunachilar palas narxida gilam qo'yib beraman dedilar. Ya'ni 20 ming so'mdan gilam qo'yib beraman dedilar. Palas emas, obunachilar. Bu hazilmi, yo chinmi? Hozir ichiga kirib ma'lumot olamiz, obunachilar. Undan oldin do'kon adresini tushuntirsak, qarang. Bu yon tomonimiz Urganch Raycenter bozorini poskayı ko'pchilik biladi. Shuning kelajagingizda Raycenter bozorining угловой oxirgi do'koni, ya'ni birinchi magazin, obunachilar. Bu yon tomondan keladigan bo'lsangizlar, Urganch eski mashina bozori, запчасть bozor, Uzgazoildan o'tarishingizda shu yerda asfalt qilingan ko'cha bor, bilsangizlar, ko'na bozorga chiqib ketadi. Угловой joyda mashinalarningizni o'tirib yonboshga qo'yaverasiz. Hozir ichonda nechik ma'lumotlar, nechik yangiliklar bo'lib turibdi, batafsil ma'lumot beramiz. Oqshom o'tgan kunlari yoz bo'lib ketdi, obunachilar. Bugun qish bo'lib turibdi. Layklarni bosib turasizlar, issiqqinasidan chiroyli kommentariyalarınızı kutib qolamiz. Qani, ketdik esa. Bu ikki mashin доставка xizmatlari uchun ekan. Assalomu alaykum, adaşa. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bormi? Boru. Obunachilarimga ko'chada men 20 ming so'mdan palas narxida deb berdim. To'g'ri aytibsan. Bormi shuning gilamlardan? Zo'r, bor, zo'ri bor. Asa, xudo xohlasa, birinchi yerdan boshlaymiz. Avvalambor assalomu alaykum obunachilarimiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Xorazm ovozi obunachilari. Xudo xohlasa, bugun yangiliklardan boshlaymiz. Ova. Aha, boshlaylikmi? Ova. Xo'p, g'ollardan yeyib beramiz boshda. Gilam Aksiyada yeyamiz, tushib turgan, ova. Aha. Evet. Razmeri necha necha? Razmeri 3 ga 5 dan razmer bor, Og'abek. 3 5, aha. Ova. Har xil цвет i bor buni. Sochoqli bo'ladi ekan, may. Sochoqli, qalin zakun o'zlaydi. Hammasining narxi bir xilmi ya bularni? Hammasining narxi bir xil. Necha so'mdan? O'zi 1 million 300 ming so'm sotilgan bu, Og'abek. Ava. Hozir aksiyada 900 ming so'mdan qo'yib beraman. 900 ming so'mdan Shu tutgan. turishi. Ha, gilamni seli. Gilam, ova. Shu Aha. turishi 900 ming so'mdan qo'yib beraman. 4 5 xil цвет lari bor buni. 3 5 mi, 3 6 mi? 3 5 bir razmerlari. 3 5, ha? Ava. Razmeri ham katta Yine. ekan. Bu 3 4 o'xshaydi bu. 3 4 hamma razmerlari bor bularning. Aha. Masalan, 6 ga 3,5, 6 ga 4, 7 ga 3,5 bormi shunday Bor. razmerlar? Bor. Ha? Hamma razmerini topib beramiz. Aha. Moviy Go'sht. цвет so'rag'anlar bor-ku, go'k aralash. Aha. Ina moviy цвет. Бордовый цвет bormi? Бордовый ham bor. Бордовый ham bor. Бордовый цвет lar ham bor. Ina bunaqa. Hali aksiya bombasi endi bo'ladi, Og'abek. Bu Og'abek aka, necha so'm bo'ldi shunda bu? Bular 900 ming so'm штук i. Bu ham 900 ming so'mmi? Bularniki 700 ming so'm bo'ladi. 3 ga 4 ku bu. Ava, 3 ga 4 ligi 700 ming so'm Ava. bo'ladi. Aha. 3 ga 5 900 ming so'mdan. Bu бордовый sining Бордовый ham shu 900 ming so'm. 900 Yine. 3 ga 5. 3 ga 5. Yaxshilab ko'ring, qalinliklarni ko'rsat. Gap bo'lishi mumkin emas. Evet. Og'a, bizga eng qiziqi, aksiyani eng zo'r yerini aytib o'ting hozir biza videomizni boshida. Og'abek, videoni eng qiziq yerini aytaman sana. Aha. Sen o'zing yurtsan-ku, masalan, video tushirib yurtsan-ku. Palas necha so'm bozorda? 15-20 ming so'm. 15-20 ming so'm, ha? Hmm. Sana 20 ming so'mdan g'oli qo'yib beraman. 20 ming so'mdan g'oli. 20 ming so'mdan. Shu ko'rib turgan дорожка laring bor-ku. Ava. Shu g'oladan birini xarid etadilar. Ava. Shundan 20 ming so'mdan любой ni olaveradilar. Ochiq цвет, go'k, qizil, 20 farqi ming yo'q. so'mdanmi? 20 ming so'mdan. O, bu o'zini balkim 4 metrlik aytdi bormi unda? Hamma razmeri bor. 4 metrliklari banda yana gap ko'rsatib berishing mumkin. Gel. Bor, hang. Yana 4 metrliklari. Bor unda yana 4, 3, 2,5. Hamma razmeri topiladi yana. 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan. Ha, faqat sharti imini gilam olishlari kerak bo'ladi. Hang. Ova, shundan bir gilam oladi, подарка sini da bu, Ha, tushundingmi? подарка si 20 ming Подарка sini. so'mdan. Подарка sini. Цвет lari ko'p mana. Shu 20 ming so'mdan ketdi, obunachi, faqat gilam 20 olish ming sharti so'm. bo'ladi ekan, lekin tushunmovchilik bo'lmasin, iloji bo'lsa videoni oxirigacha ko'ringlar. Qo'ldan kelgancha undan ham zo'r aksiyalarni qo'yamiz hozir. Xo'p. Bir xil цвет emas, Og'abek, yana. Ochiq цвет lari bor yana. Oq цвет i. Aha. Mana bundan bor birsi. Bom yaxshi ekan gulang. Qalinliklarni ko'rsatib bering. Gul yaxshi chiqqan 20 ekan. ming so'mdan. Bom 20 dan, ang? Ava. Bom 20 dan, aha. Bular ne? Bular ham shu yana. 20. 4 metrliklari 20 ming so'mdan. Ina bunisi 20 ming so'm. Tenda ham 20 ming so'm. Tushunmovchilik qolmasin. Videoni ko'rib skrinshot atib kelsinlar. Xo'p, endi o'zi sotiladigan bo'lsa, necha sotiladi shuning gilamda buni yana qarang. Endi Bak qara, o'zi sotilishi 120, 130 ming so'm sotilgan bular, qalin o'zi bular. Ava. Inshaalloh. Bularni ham aksiyaga tushirib beramiz. Necha so'm? Bularni 80 ming so'mdan qo'yib beramiz. Og'a. 80 dan. Ipagini ne? Ipakini ham farqi yo'q. 80, Qalinligi 1, Tutgani 80. tutgani 80 ming so'm. Mana ikki. Metrajning qalinlari. Qalin ikki nima zishlikini qanaqa buni har safar ko'rsatmay gilam. Zishliklarni ko'rsatib berishing mumkin. Zo'r juda. Shuncha so'm, shuncha so'm berasiz. Og'abek, buni 140 ming so'mdan qo'yib beramiz. 140 dan ang. Sen o'zing Og'irlik xabaring qanaqa? bor-ku bu g'allan necha so'mdan sotilganlarni. Og'irlik 200 220 ming so'mdan sotilgan g'allar 140 ming so'mdan qo'yib beramiz. Buni nang qaytakmi? Bu high-techning ipak xiylisi yine. Ava. Ya bir yay bereli. Aha, qani. Yine. Ya. Yine. Oh. 85-95 ming so'mdan sotib o'tiribmiz. 55 ming so'mdan qo'yib beramiz. 55 dan qaytak. 55 ming so'mdan qo'yib beramiz. Obunachi 55 dan qaytak. Yine. Bo'lganmi? Kommentariyaga yozib bering obunachi. Bir layikni bosib Xohlasang kuzatasiz. yana gulli seveti bor bunda yana. Chiroyli ekan o'zi ham. Tendagi shoxasi ham shu 55 Shoxasi dan. ham shu, farqi yo'q. Hamma razmeri bor. 55 ming so'm. 55 ming so'mdan. Yetdi lekin, ag'a buyog'i lekin boshqacha bo'ldi. Ertaga ag'a 55 komoddan gap bo'lmaydimi? Hamma razmeri bor. Yetirib beramiz xudo xohlasa. Zo'r. Bu yon tarafdagilarning bular. Yon tarafdagilar ham ushat turganingdan 20 ming so'mdan aytib berib beraman og'abek. 20 ming so'm. Ova, 20 ming so'mdan. Og'abek Xohlasang bunda bordoy qizil bor bunda yulduzcha. Qarang, yaxshilab Ko'rdingmi? tushuntiradi. Og'abek aka, ko'pchilik hozir 20 ming so'mdan faqat kelib o'zini olajak bo'lmasinlar, tushuntirib o'tadi. Ova, shartini aytdik-ku, masalan meni g'oli-ku yana 3 5lik 900 ming so'm oladi, 20 ming so'mdan yanına metrajini oladi. Boshqa gilam masala bo'lmaymi? Именно shundan olishlar kerakmi? Yo'q, farqi yo'q, boshqa gilamdan ham ko'rsatamiz hozir. Hozir ko'rsatamiz Video navbatda. davomida ko'rsatamiz. Buni necha so'm ming bor? hammasini. Bularni ham 20 ming so'mdan qo'yib beramiz, hozir ushat turganingdan yulduzcha 20 ming bordoy so'm qizil. Chetdagisi. Ova. Xo'p, buni nang? Buni ham shundan 20 ming so'm og'abek. 20 ming so'm. U Qimmat 80% g'oli yo'q o'zi. Endi 55 dan hisobi. qo'ydik, ang. Bu 55 ming so'mdan qo'ydik-ku yana. Gullisini high-tech variantini bunda. 55 dan obunachilar. Xo'p, 55 ming so'mdan. bu yo'laklarning bunlarlar. Qaysilar? Bular necha so'm dorish? Bularniki 100 ming so'm qo'yilgan, 80 ming so'mdan qo'yib beramiz buni ham. Ipak bom. Ipakning qaling'i. Zo'r. Aha. Ipakning qalinglari shular. Endi shuni ham bir narx aytib ketaylik shu ikkisini. Og'abek, buni açık ko'rading yana. Aha. Buni ham ipak o'zidan bu. Aha, qaytak. 85 ming so'mdan sotib o'tiribmiz hozir. 55 ming so'mdan qo'yib beramiz. Buni ham 55 dan qo'yamiz. 55 ming so'mdan qo'yib Ketdi beramiz. Lekin obunachilar narxlar bilan chiqib turibmiz lekin qarang. Ha. 55 ming so'mdan qo'yib beramiz. Instagramga qo'yamiz xudo xohlasa. Instagramda kuzatuvchilarimiz bormi? Bo'lsa yozib bering. Buni necha so'm qalinroq bang? Bu qalin og'abek. Qimmatroqda bu. 130 ming so'm bu. Necha so'mdan beramiz? Necha so'mdan beramiz deysan? 80 dan berib beramiz. Og'abek, bunchalatma, lekin urushib ketamiz hozir. Bo'ladi, urushimiz faqat 80 dan bering. Man qara 100 ming so'm aytib berib beramiz. 90 sizniki emas, meniki emas. 95 ming. Yo'q, bir so'm qo'shilma. Ketdi Bo'ldi, 90 ming 90 so'm. dan Og'a. ketdi. Aha. Endi gilamlarni o'zini yoyib beradi. Gilamlarni qalinlaridan o'tamizmi? Ova, zo'rlarni. Bularni hammasini shunda 700 ming so'm, eng qimmati 900 ming so'm dedik. 900 ming so'm bo'ldi. Imanda Ha. 900 ming so'mlikni yana bir seviti bor, gulli. Sochoqli ang. Sochak ham zo'r hozir. Ko'rasan, sochoqlari duoyni o'p to'kiladidan bular. Доставка kirib berishdan ishga turibdi og'a aka. Hammasi ichida. Ichida. Hammasi O ichida. bu 3 7 mi ya? Bu Ko'rdingmi? necha bu? Bu 3 6'si bu. Ha, 3 6 mang. Ava. 3 6 degan razmeri bu. 3 6. Bu necha so'm? 3 6? 900 ming so'm? 3 6'si yo'q, 900 ming so'm emas. Razmeri sal o'zgardi-ku masalan. Ha. Razmeri 1 million 50 ming so'm aytib berib beramiz. 1 million bo'ldi og'a. 1 million aytib berib 1 beramiz. million Tamam. ketdi. Bering keyingisini. Endi qara, qalinglarga keldik. Oh. Ha. Og'abek, bu vazlarni bilasan o'zing. Bu boshqa. Necha so'mdan sotilganini. Buni narxi boshqacharoq уже. O'zi qalin vaz bu. Qalinliklarni ham ko'rsatib berading. Uzr obunachilar, narxi bir xil ekan, lekin borsi bilan zichligi farqi bor ekan. Lekin narxi bir xil ekan. Qalin vaz. Orqasini ko'rsatamiz. Hova. Sak firmaniki ekan, Sagini. Sakniki ekan. Saqniki o'zi. Aha. Zo'r. Buni Og'abek, necha so'mdan bularni berasiz? O'zi 1 million 200, 1 million 300 ming so'm sotib o'tiribmiz-dan 3 ga 4 degan razmeri. Ava. 1 million aytib qo'yib beramiz bularni. 900 ming so'mdan bering, 900 ming so'mdan. Og'abek aka, bering 900 dan. Og'abek 900 dan. Yo'q, deman bering, to'g'ri keladi og'a. Oydindan to'g'ri keladi. Og'abek, Og'abek aka, videodan oldin bir kelishaman Bo'ldi, dedingiz. Video birinchi marta chiqishi. Bo'ldi. Bu necha so'm? Bu ham shu. Necha so'm? Shu 900 ming so'm qo'yib 900 ga berdik. ketdi, yaxshi. Ova. Buni qarang, Uchta hozir biz to'rtta har xil razmerlarni aytibmiz tag'i. Razmer hammasidan bormi? Hamma razmeri bor og'abek. Hozir yoyamiz desak, g'oli ko'p bu Ova, yerda. beraring. G'oli ko'p. Akkading yana. Aha. Yana qizillardan keldik. Yana bordoy so'rag'inlar uchun. Ayna. Ina bordi. Bu yondan 4 yondan 4 xil svet beradi og'abek. Bu necha so'm? Bormi? Buni 1 million 600 ming so'm. Ipak aralash tam bunaqa. Urak razmeri ham ul ekanmi? Razmeri ham 3 ga 5 tang razmeri bu. 1,5 aytib qo'ying shuni. Ko'p so'ranma yaxshi. Bo'ldi, 1,5 berdik. 1,5 million so'mdan olasiz, million. Shunda 20 ming Hech so'mdan chaqalam gilam ham bormi? beriladi, to'g'rimi? Ay? 20 ming so'mdan gilam ham 20 beriladi. ming so'mdan gilam. Ketdi. Xolasa 4lik, 5lik metrajlar, hamma metraji bor. Keyin Og'abek aka yana bir narsani so'rabdilar, sizlarda bo'lib to'lar muddatli to'lov bormi? Og'abek, hozir shu yo'q lekin. Shu To'lqin yo'q. naqd ang. Naqd, lekin arzon beramiz. Zo'r, zo'r, bosing. Nima ajoyib. Men endi bu svetni ko'r. Bu og'a oddiy narx emas, to'g'rimi? O'zi ko'rib tursan-ku, do'nib turibdi bu. Lekin ipak emas bu. Ipak aralash bu, Og'abek. Yo, ipak boshqacharoq bo'ladi. Buni narxi 500 ham yaxshi ekan. Sen bu yandan qara, bu yandan qara. Ucu 4 yandan 4 xil svet beradi, dan bu. Bu yandan Çistin saçaklı kozalı vaziyne. Arkalardan tekizli okulgan. Ağabek bahası 1 milyon 600 ming so'm etib berib beramiz. Bu metrajim bu? Bu metrajlar yine. Hamma darushkalari bor yine. Ha. Bunda qizili shuni. 1,5 deb ko'ring, og'a 1,5 million. Hammasi 1,5 million. Ağabek Tutqani. o'zing aytganingga o'tirjaksan. Bo'ldi, 1,5 million etib beraman. Adashib ketmaydilar shunda. Bo'ldi. 1,5 million. 1,5 milliondan yetdi yine. Ina bunacha. O'rtasida yashil narx ham bor ekan buni. 1,5 million so'm. Bunda yana bir guli bor shuni. Aha. Bu yayıp turganlarimiz obunachi e'tiborli bo'lasiz. Ko'jali, sachoqli, Yine. sifatli. 1 milyon 200 ming so'm shu vaziyne. Voy, Shu Milano emasmi bu og'a? Milano degan. Milano, yine. 1 milyon 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm. Razmerlari bormi buni? Hamma razmeri bor. Ağabek. 3 7, 3 8, Hamma razmeri bor. 4 8, Bor. 4,5 8. 4,5 8 ham bor. Bormi? Bor. Zo'r, zo'r. Dim ajoyib. Hamma razmeri bor. Pesh joy, Darushka umalik joylarni qirqib berasizlar qo'ying. Qirqib, dokib, olib borib berish бесплатный, Og'abek. Zo'r. Бесплатный hamma narsa. Bu холодец-ku bu. Bu ipak tam bu umuman kila yo'q buni arkasında hozir yayganda ko'rasan bunu. Aha, qani? Sen buna bir gör, taza geldi bu vaziyne. Voy voy voy, sveta qarang. Gördün mü? Nasibasi hamma. Narxini ko'r. Ina, toza. Saçaklı, kozalı, çisti ipek vaziyne. Bu aralash ekan, bellarni qarang, вообще boshqacha zichlik zo'r ekan. Tüm zor dokulgandan bu taza geldi hali 2025 vaziyleri yine. Necha so'm ekan bu? Buna 1 milyon 700 1 milyon 800 ming so'm satib o'tiribmiz. Ha. 1,5 milyon etib berib beramiz. Bir qog'oz beraman og'a. Ertaga ikkitadilar shuni. Bo'ldi, berdim. Bir qog'ozni tushundingizmi? 100 dollar. Ava, ava. Ikki. Ertaga tushunmovchilik bo'lmasin, bir Ikki. qog'ozni har bir xil tushunadi axir. Yana Aa, bir bir frank sveti bor buni yine. Sen bu vaziyni ko'ring. Og'a razmerini so'ramayapman. Yine. 3 ga 5 razmeri. Bu 3 6 o'xshaydi bu. Yo Bu 7 mi? 3 ga 7 degan razmeri bu. 3 7 bang. Buni necha so'mga berasiz? 2 milyon 100 ming so'm satilgan, Og'abek. Ha. 1 milyon 900 ming so'm etib berib beraman. 1,5 millionga berib bilasizmi? Yo'q, unda etma lekin. 1 million 600 ga berasizmi? Yo'q, Og'abek. Nechaga berasiz? 1 milyon 900 ming so'm. Yo'q. 1 million 700. Bir so'm ham chiqinma. 800. Bir so'm ham chiqinma, Og'abek 800 aka. ming so'm. Og'abek aka, 200 ming so'm chiqdim. Bo'ldi, 750. Bir og'a siz yarashmaydi hali. Bo'ldi. 700 1 ming so'm. million 700 ming so'm. 3 ga 7 degan razmeri yaxshilab skrinshot etib kelsinlar. 20 ming so'mlik gilam ham berasiz. Plus 20 ming so'mlik chella ham beramiz. O'rtoqlar qaranglar. 10 metrmi, 15, 20, 30 hamma razmerlari bor. Bir palas olmaysiz, gilam olasiz, bir topchoningizda, xonangizda, spalniya xonangizda gilavar Ikki. dalanlara zo'r ketadi. Hamma razmerlari bor yine. Buni Yine, yine 20 ming so'mlik yine. 20 ming so'mlik ham oddiy vaz emas yine, ko'r. Ha, bor Ko'rsa. razmerang bulardan. 20 ming so'mni Og'abek bu o'zidan sotib o'tiribdilar bozorda yine. Bu o'zini ko'r yine. Endi palas обычный og'a. Yine. Palas to'g'rimi? Yine palas sotib o'tiribdilar 20 ming so'mni. 20 ming so'mdan ben sana arkalari do'qilgan metraj beraman. Palasasi necha so'm o'zi? Palas 20 ming so'm sotib o'tiribdilar. Ha, Palasni 10 ming so'mdan qo'yib beraman, Og'abek. O'tiring ay. 10 ming so'mdan qo'yaman yine. Xabar bor. 10 ming so'mdan. Og'abek aka, ularni bu yoq. Ha, bu Yo'q, video yozib olib turibdi. Ertang Videoni o'chirib uzoqdan keladilar. o'tirmanglar, 10 ming so'm. so'mdan beramiz. 10 ming so'mdan. 10 ming so'mda berdingiz. 10 ming so'mdan Ertang beraman. maqang, ma gap kerakmidi lishni gap. Og'abek sana gap kelmaydi. Yine keladi 10 ming so'm. Depada olib Ma qarang, gap keladigan bo'lsa, shu klientga bir gilam mut beraverasiz. Bo'ldi. Ko'zim Evet. malinda. 10 ming so'mdan yetdi. Berolmasangiz. Beraman. Berilmasalar bir Beraman. gilamni yonida eshitding yaxshini. Oldu özüm beraber. Bo'ldi ana. Og'abek. Yetti obunasi. Shu xohlasa berib chatimiz Yo'q, endi 10 ming Mana so'm ko'r. bo'lmaydi-ku. Yaxshi. Xo'p, bu gilamimiz ipak. Ipakni qalini. Ipakni qalini. Momiqqina ekan. Ay. Ko'ring, sochoqli, Bu ko'zali, necha chisti so'm bu? Eron bilan sammis bular. Boshqa bu. Oradan ham ko'z tingadi buni. Yandan ko'rsatadi. Ko'rinadi ekan bu. Bu Do'nadi aytgancha lan narxi necha svetlar. so'm Og'abek aka? Ay? Narxi necha so'm buni? Narxini 2 million qo'yamiz buni, Og'abek. Qayting, qayting, qayting. Qayting. Mana qara 1 million 900 ming so'm aytib Siz beradi. borku videoda shu shuni narxlarni ayting, ertangi obunachilarimiz chiqqan vaqtda chiqdi shu bola zo'ratib beradi hozir narxini deb o'tirsinlar. 1 million 800 ming so'm, Og'abek. 1 million 700 og'a. Yaqin narxi. Bo'ldi, berdim. Ketdi 1 million 3 ga 700. 4 degan razmeri yana 1 million Avo. 700 ming so'm. 3 ga 4. Razmerlari bor. Endi Yine. Obunachilarimiz ko'pchiligi kvadrat aytmay turibsiz Og'abek deyishlari mumkin, lekin obunachilar shu 1 million Kvadratni 900 bo'lib ko'rasiz. 12 ga bo'ling kvadrat chiqadi. Kvadrat chiqadi. Ava. Xo'p, Hamma bo'lmasa размер lari bor. Bu sal seriroq цвет i. Hozir tenda oqini yaydik-ku. Ha, keramik, ha, Ava. Tushunarli. Bu sal seriroq цвет i. Yaxshi, aha. Bunaqa hozir aytib turganlarimizni obunachilarimizga aytib o'ting. Размер lar, turlari, borliginimi, yo'qliginimi? Mana 3 ga 5, 3 ga 4, 3 ga 6, 3 ga 7, 3 ga 8, 4 ga 7, 4 ga 6 hamma размер lari bor bunaqa. Aha. Размер lar Qirqib, bor. tikish, Ey, olib borib bellangizni mahkam доставка, bo'lmang, hamma narsa bellangizni. ichida. Mana bularni ko'r. Bellangizni mahkam bo'linglar. Bu qalin qollara keldik endi Og'abek. Ham sachak ham xo'jang. Ham sachaqli ham ko'zali yine. Bu Eron bank. Ko'rsatib ber yine. Sagmi bu, Eronmi bu? Sagniki bu Og'abek. Sagang. Yine. Sachaqli ko'zali vajini. Ha, sag ekan bu. Qalinliklarni ko'rsatib ber. Sag ham zo'r chiqaradi vajdan, ha? Qalin vaj. Xo'p, necha so'm dedik bunaqa? Narxi necha so'm dedik buni? Narxini 2 million 200 ming so'm qo'yamiz Og'abek. 1 million 900. 2 million yo'l puli bilan bo'ladi, arqayin bo'lang. Berdim, bo'ldi. Ketdi. Buning? Bu necha so'm? Bunga ham shuni puli yine. Ha, shu puldan. Ova, shu Размер ham bir xil axir. Bo'shligini ko'rading. Yine. Yumshoqqina vaj. Zichligi dim ovni zich olmasa ham, lekin balandligi zo'r ekan. Og'abek, bularda kila yo'q tam umuman. Ha. Kilaydan vaj yo'q tam bularda yine ko'rading. Yine. Bir qism bo'ladi, yana shunday turadi, orqasida kila yo'q yine. Endi dim uncha buklamas, ag'a. Buklash tusholmaydilar-ku. Yo'q, endi buklab ko'rib oladidan ko'p клиент keladidan bunday ko'radi. Kilay bormi ekan deb. Buni har xil etib ustidan bosib yenchib ko'raversinlar yine. Nima joy. Xo'p, buni бордовый цвет laridan ham bormi deb so'raydilar, go'k цвет laridan. Go'k ham bor, bo'lsa цвет ini ko'rading sen. Go'kmi? Oh, shuni yashadi. Ko'rish o'zi. Необычно. Ko'rdingmi? Синий, osmon цвет. Qalinliklari ham zo'r. Saçaklı, kozalı. Чисто Eron bilan совмест dan bular. Ha. Bahası shu bir hammasi ishi. Endi yozni kuni uyga shunday buzdek havo berib turadigan цвет lardan bu. Oh. Yana бордовый so'raganlarimiz. Ya бордовый so'roqlar. Qani, ketdi. Necha so'mdan qo'yib beramiz ag'a? Dangal. Og'abek qo'ydik-ku 1 million 900 ming so'mdan qo'yib berdik. Tutgani 1 million 900 dan 1 million 20 ming 900 ming so'mdan so'm. Gilamdan ham qo'shib beramiz. 20 ming so'm gilamlar. Obunachilarimiz bir laykni bosdim, kommentni zo'rni yozib keldi desa bir joy namozon bering. Bo'ldi, berdim. Bir Bir mashinalik ham berib beraman. Ikki mashinlikni shu bayni. Olib Ish o'xshidan Ova. ina, go'sting ina. Yine mashinlik. Laykni bosdim, kommentni yozdim degan sho'prog'larimiz Yine. yoki bo'lmasa haji bolamiz bo'lsa bemalol mashin komplektlar. Yine o'zlari mashin bilan kelsa, yine shularni ham qo'shib berib beraveramiz. Ichida obunachilar Ova. ketdi. Yine Zo'r. Barakasini bersin. Mashinliklar. Yine Endi mashinalarimiz. qalin qo'llar ham ikkala var, ko'rsat. Aha. Endi qarang, доставка xizmatlarini aytdik, muddat to'lovini aytdik. Masalan, men ko'proq gilam oladigan bo'lsam, 10 millionlik bo'ldi. Ova. 8 million chiqdi, 9 million chiqdi. Qanday sal qarash berib bo'ladimi? Masalan aytib turibman men. Balki bundan ham ozroq yo ko'proq bo'lishi mumkin. Buni ham bir ko'ramiz Og'abek, variant etib ko'ramiz. Varianti bor, hang? Ova, variant etib ko'ramiz. Yaxshi. Ish qilib norozi bo'lib ketmaydi Og'abek. Bu yoq kapuchino degan цвет dan emas. Sen buni ko'r yine. Qahvasi. Qalinliklarini. Qahvam, kofem. 3 ga 5 ta размер Og'abek. 2 million 200 ming so'm sotilgan. 1 million 800 ming so'm berib beraman. Ya'ni 1 million 700 ni bahosini berasiz buni. Og'abek, buni Yo, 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 qalinliklarini yo. ko'rsat. Bo'ldi, Qalinliklarini ko'rsat. Siz o'zingiz aytdingiz ag'a. Yine. Bering endi 1 million. Bu Bu shu qo'zg'al qalin, ekan bu. sochoqli, qo'zg'ali. Qalinlikni ushlab ko'r buni. 1 700 da bering. Aka, to'g'ri keladi. Ketdi. Yetdi 1 million 700 ming so'm. 3 ga 5 ta размер i. 1 million 700 da 20 ming so'mlik gilam ichida bunacha. E'tiborli bo'linglar, bunacha 20 ming so'mlik gilam bonus sifatida bo'lib turibdi. Bonus sifatida yine. Ava. Bunga ham Og'abek o'zi 100 ming so'mdan tushib turibdi. 105 ming so'mdan tushadi amma 1 Ava. million 700 ming so'm bu anda. Aha. Почти 100 ming so'm atrofida. Ava. 20 ming so'mlik gilamlar bilan hisoblansa, подарка lari, доставка qirqish. Mana qarang yine 7 milliondan o'tsa подарка yine. Bu 20 ming so'mlik ichida yetti. Bu Ava. отдельный подарка si bu, tushundingmi? Ha, 7 milliondan o'tsa Og'am o'zlari savdosi. 7 milliondan o'tadi-ku. Yine saçaklı ko'zali чисто yine. Ha, bu hisobga kirmaydi bu. Yo'q, hisobga girmaydi. Uni ham olaversinlar. Ha. Bu подарка 7 milliondan o'tsa. Ha. Tushundingmi? 7 milliondan o'tsa подарка si. Endi Og'abek aka savol berishim mumkin. Necha so'mlikdan o'tsa, bu 20 ming so'mlik gilamdan olib biladilar. Og'abek Ya 9 farq yo'qmi? Yo'q yine. Masalan, shunday oldi-ku g'olini, ha? Ava. 3'e 4, 3'e 5 oldi. Olaveradi yonini yine 20 ming so'mlik. O'zini yaqqan размер da, o'zini kerak размер dan Tamam. 81, 120, 1,5, 2, 2,5 gacha bor. Ketdi. Ha. Bu yoqda ulli метраж lari bor. Bu necha Bu so'm? 4 milliondan o'tsa beriladi oyni. 4 milliondan o'tsa qo'shimcha. Ova. Ina bunaqa. Keyinda 7 milliondan o'tsa bu. Endi 3'e 4lik. Ko'pchilik aytishi mumkin, Og'abek 4 million shu kichkina sovg'ami deyishlaringiz mumkin, lekin narxni ko'rsatib tursak, bu narsa 20 Narx ming so'mdan bomba ham bo'lib bor. turibdi, to'g'risi obunachilar. Ava. Endi kichkina kimdir uchundir kichkina, kim uchundir katta bo'lishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri tushunasiz, qo'ldan kelgancha qo'yib berib turibdilar. Abi qalın qallara geldik. Eng qalın qallar bular abi. Buna görə bering. Voy voy, ochilishi yomon-ku bunaqa. Ovalni gul o'rtalari. Ya kirchir ko'taradigan svet deydilar-ku ko'p odam. Ha. A shunday svetdan bu yana. Yani почти shakarmi, duz girmaydiganmi? Ova ova. Bular Bular ham Og'abek Jazon- arzon qo'yib beramiz hozir. Bunda yana bir svetlari bor, ko'rib. Ha, modelni ko'rsatasiz Ova. boshida, qani ko'rsating qani. Endi bunda sal ochiqroq svet so'rallar ayni. Endi bu yerni maqtamoq ham shart emas. Necha so'mdan berasiz? Og'abek bularni 3,5, 3 million 200 sotganmiz. Ha. 2 million 800 ming so'm berib beraman Og'abek. Bir so'm ham qo'shmayman, 2,5 millionga berasiz. Yo'q, yo'q Og'abek. Bering. 2 million yarim. 700 ming so'm hisoblab ko'rsang ham zo'r baho turibdi. Yaxshi, ikki qog'oz berib ketaveradilar. Bo'ldi hisob. Ikki qog'oz berib ketaveradilar. Bunda yana qizil svet, qizil so'rallar. 3'e 5 mi bag'i? 3'e 5 teng razmerli. 3'e 5. 3'e 6, 3'e 8, Hamma razmeri bor 4'e 7, Og'abek. 4'e 8 bor. Bor. Ketdi. Mhm. Hamma razmerlari bor. Hozir chiqarib dafaya chiqarib ko'rsataman sana video oxirida. Sklad hisobidan ikkinchi etajimiz. Obunachilar neden yoydi? Qarang obunachilar, yarim metr gilam yoydik уже. Ko'ring. Aha. Hammasi ketdi. Ikki qog'oz deding-ku, bo'ldi. Ikki qog'ozdan hammasi, ang. Ena ketdi. Tutqanlarimiz. Ketdi. Bunda ochiq svetlari bor. Hisob kitob aytib kelsangizlar, Zalik, tashlab ber. Endi obunachi hisob kitob aytib keladigan bo'lsangiz 2 million 580 ming so'm pul oladi. Agar naqd pulda beraman desangiz. Ova. Bular ham narxi bir xil hang. Og'abek narxi bir. Hammasini bir xil aytib Sana gullarni ko'rsatib turibman. Masalan, yoqadi-ku, Ketdi. Masalan, klientlarga yoqadi, obunachilarga skrinshot etib kelsin, o'sha yoqqanini siz shunday pulda berdingiz desin, biza berib beramiz. Ena. Tamom. Bu trafarit yana ham o'xshaydi ekan, trafaritmi? Ova. Ana shunga o'xshaydi ekan obunachilar. Hozir obunalarga tushadigan yangi Keyin model. Og'abek bunda bir dona bir dona kanallarimiz bor. Aha. Shularni ham arzon qo'yib beramiz. Qaysilar? Deb ko'rsatib ber. Xatara bilan 1 million 100 ming so'mdan qo'yib beramiz shularni. 1 million 100? Ova, xatara bilan 1 million 100. Uchancha bular? Aralashmayan. Yo'q, hammasi 3'e 5, 3'e 4 aralashdan bizlar ham bilamiz. Necha so'm beramiz? 1 million 100 ming so'm berib. 900 ming so'm berib bering. Yo'q, Og'abek o'zi Bir dona, og'a, bir dona. bular. Bir dona 900 mingdan bering. Yo'q, Og'abek cho'lashtiracaksan. To'lashmaydi, 900 mingdan 1 bering. million aytamiz. 900 ming. 1. Og'a, foydalanma kerak bu yerda. Bo'ldi. 900 mingdan. 900 ming so'mdan shu xatarni Ha. seylarni beramiz. 900 ming so'mdan obunachilar shuda lekin qolgan ekan. Mana qarang Og'abek aka, invoice ko'rdingizmi olikini? Qaysisini? Invoice ko'rdingizmi axir? Havo, hammasi shu skrinshot aytib kelsin. Yo, просто adashib ketmadingizmi deb turibman Yo'q, men yo'q, bular. Adashmadim. Bilan Milana turibdi ekan. Bo'ldi, adashmadim. To'g'ri, Bir dona bir dona bilan kanaldan bular. Bir dona obunachilar ulgurib qolasiz ekan. Xo'p. Endi obzor qilamiz desak ko'p-ku. Ikkinchi qavatni ham ko'rsatamizmi? Ikkinchi qavatni ham ko'rsatib beramiz Og'abek. Ha, Janglar Og'abek. Ikkinchi etajni ko'rsatamiz. Og'abek qarang, mana bunda ostatka o'zlarimiz bor. Ava bir dona bir donami? Bir dona bir dona kan ostatka o'z, lekin qalin o'zlar bular. Aha. Eng qalin o'zlarni o'sha ko'rishing mumkin. Aha. Qalin o'zlarni 70 ming so'mdan qo'yib beramiz. Kamchiligi nasi yo'q. Kamchiligi yo'q. Aha. Razmeri to'g'ri kelsa bo'ldi, 70 ming so'mdan qo'yib beramiz. 70 70 ming so'mdan. 50 dan qo'yib bilinmismi? Og'abek qalin o'zlar o'zi Qo'yib berarsiz 50 ming so'mdan bir dona. Ostatka o'z bo'ldi, Og'abek Ketdi 50 ming 50 so'mdan ketdi. Yetti Xatari obunachi. bilan yana. Tutganingiz 50 ming so'm. Tutganing bilan. 7 dona. Og'abek bular ham shu yana. Ha, shunda zinon ekanmasimi? Razmerlar ava, zinon hammasi 3,5, 4, 3, 4, 3, 4, 3,5 hamma razmeri bor. 50 ming so'm. Ava. Ketadi. 50 ming so'mdan ketdi. Ketadi hammasi 50 ming so'mdan. Aha, ichiklari bor endi dapada. Og'abek qarang, depamiz sklad, Aha. sklad bo'ladi. G'ollarni ko'rsating. Razmer yetami deb turading-ku. Ava. Razmerda umuman muammo yo'q yana. Aya pastda ko'rsatganlarimiz razmerlari bular. Hammasidan bor yana. Ha. Qurib emas, bu yondan tushir yana. Bu yondan ham bor. Oh, bu yoqda to'lishibdi ko'zlar. Yine g'ollarni ko'rsat, hammasidan bor yana. Bo'yincha buni Enincha buni yana. 5 metr bo'lan aka, og'abek. 5 metrlikmi? 5 metrliklar ham bor. Endi ko'rsating bu narsalar, depani ko'rsataysizmi? 5'e 5, 5'e 5,5, 5'e 6 hamma razmerdan topib beramiz og'abek. Zo'r. Qarang endi Og'abek aka, aksiya muddati qachongacha bo'ladi? Og'abek aksiyani 3 kun qo'yamiz. Na 3 kun? Og'a yetirib bilishimiz kerak, tam 3 kun ichida? Qara, qara 20 ming Hop. so'mliklarni yine go't. Ha. Diklanib top turibdilar yine. 3 kun aksiya bo'ladimi? Og'abek Hop, yetganmi, uspet etganmi? Mana qarang, 15 aprelgacha, 15 maygacha qo'yib berasiz. Yo'q, Og'abek unchalik yetirib bo'lmaydi bu o'zlarni. Bu o'zlar ko'pligini qarama, darrov yetib qoladi bular. Yo'q, yo'q. 3gacha bo'lmaydi ish qilib. Og'abek 5 kun qo'yamiz. 10 maygacha qo'yib berasiz, ag'a. Og'abek 5 kun qo'yali. Yo'q, 5 oz emasmi? Bilamiz deb qo'rqamiz-da. 10 nacha bo'lar. Ayt, aytib ber, 10 nacha bo'lsin-da. Bo'ldi. Olmazlarınız 10. Maya'ca. Bo'ldi, 10 maycha yetdi. Xudo Yetdimi? xolasa yetib bersa, 10 harakat may etamiz. Obunachilarimiz endi oylik, keyin chetdan pul tushum bo'ladi baribir, kechroq tushishi mumkin. Bo'ldi, 10 maycha yetib beramiz. Buni orqalari ham og'abek to'lib turibdi g'olladan. Ko'rsatib berading. Yana. Razmerdan umuman muammo yo'q. Bu Oybek aka dostavka olib borib tashlang, sizlar bilan bo'linamiz, to'g'ri? Hamma narsa ichida og'abek. Noni choy ichida ya'ni. Noni choy Xullas, ichida. Obunachilar, yurimiz desak labirint, yurib chiqib yuramiz. Yuramiz desak, bo'yimiz ham o'tib ketishi mumkin. Ko'rib tursa tovarlar oz emas ekan. Hammangizni Urganch Raycenter bozor birinchi magazinda kutamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaqinlaringizga video like bosishdan chiqmasin. Salomat bo'ling.